Go'zalligingizni ushlab qolasiz и yoshligingizni ushlab qolasiz. Sizlarga maslahatim, umuman pulidan qochmasdan tavakkal qilib olib ko'ringlar, hali menga rahmat aytasizlar. Haqiqatdan ham Enel mahsulotlari rostdan ham effekt beradigan mahsulotlar ekan. Juda juda yaxshi ko'rib qolganim uchun mana qaytadan yana zakaz qildim и ichayotganimni ham sizlarga ertadan istoriyamni kuzatib borsanglar, qo'yib boraman. Yana bir narsani aytish esimdan chiqibdi, qizlar. Bilasizlar, Enel sotadiganlar juda juda ko'p, lekin programma asosida ozdiradiganlar judayam kam. Yaxshi mutaxassislar bilan ishlab, programma asosida ozadigan bo'lsangiz, siz aniq rezultat ola olasiz. Agar uni shunchaki sotib olib, o'zingiz bilgandek mana shunaqa, mana shunaqa qilib ichilar ekan deb ozmoqchi bo'lsangiz, umuman ozolmaysiz. Men bilan ishlayotgan mutaxassis qizlar 4 yillik tajribaga ega, bemalol ishonib Enel mahsulotlarini olsanglar bo'ladi и ularni programmasi asosida agar ichsanglar, aniq ozishinglar 100% javob bera oladi. Mana shu Telegram kanalga o'tib olsanglar, ularni личка si bor, o'zinglar bemalol gaplashib, o'zingiz organizmingiz haqida gapirib bersangiz, sizga kerakli narsalarni yuboradi qizlar. Buni olishingiz kerak, uni olishingiz kerak deb hammasini pul uchun o'tkazib yubormaydi. O'shaning uchun, qizlar, Enel qayerdan bo'lsa narxi arzon ekan deb olib ketavermanglar, pulingizga kuyganingiz qoladi, ozmaysiz umuman.